Bu konvertning ichida bizni yangi uyimizni kaliti bor. Yaponiyada hayotimizni yangi etapi boshlanish arafasida 6 yil yashagan uyimizdan ko'chib ketyapmiz. Bu rostdan ham yangi etap, katta o'zgarishligini ich-ichimdan mana shu konvert yetib kelgandan keyin his qilishni boshladim. Kelinglar sizlar bilan ochib ko'ramiz. Uy topish oson bo'lmadi. Biz shunchaki yangi uyga emas, butunlay yangi shaharga ko'chib ketyapmiz va omadimiz kelib, yaxshi insonlar uchradi. Borib kelib yurmadik u shaharga. Hamma hujjatlarni onlayn topshirdik va uy kalitini ham bizga shunaqa pochtadan yuborib yuborishdi. 3 ta kalit ekan. Bu 3 ta uy emas, bitta uyni 3 ta kaliti. 3 kundan keyin bu yangi uyimizga ko'chib kiramiz. Juda ham hayajondaman, xursandman, lekin 6 yil yashagan uy bilan xayrlashish ham oson bo'lmas ekan. Bu uyga turmush o'rtog'im bilan turmush qurganimizdan 2 yildan keyin ko'chib kirganmiz. U vaqtda farzandlarimiz ham yo'q edi. 2 kishi bo'lib ko'chib kirib, endi 4 kishi bo'lib ko'chib ketyapmiz. Bu uy xotiralarga to'la. Umid qilaman, yangi uyimiz ham biz uchun xayrli bo'ladi va ko'p xursandchiliklar, baxtli xotiralar olib keladi. Ko'pchilik tanishlarimiz nimaga Tokiodan ko'chib ketyapsizlar? Tokio zo'r rivojlangan, imkoniyatlari ko'p bo'lsa, nimaga boshqa shaharda yashamoqchisizlar deb rosa so'rashdi. O'zi aslida bunga yetarlicha sabablarimiz bor. Alohida video qilib tushuntiraman agar sizlarga ham qiziq bo'lsa va xohlasanglar shu chiroyli shinam uyimizni oxirgi marta obzor qilib beraman. Obzor videoyim sizlarni juda ham hayron qoldirsa kerak. Ko'rib, shunaqa uyda yashasa ham bo'larkanda deb o'ylab qolsanglar kerak. Ko'rish xohlasanglar bizga like bosinglar va kommentariyada fikringlarni qoldiringlar.